mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyana kündür, yakşı günler mübarek. Bugün şadiyana kündür, ayet şeylik mübarek. Seber çağırsan, mehmanlar kutlap gelsin. Toyda seber çağırsan, mehmanlar kutlap gelsin. Bağış yeter asmağına, her kim şükünge yetsin. Bağış yeter asmağına, her kim şükünge yetsin. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Toy bir yılın baharı, toy bir üçü çavanda. Toy bir yılın baharı, toy bir üçü çavanda. Tonlara gürüş demlen, onu közünün göçtü ağam. Onlara gürüş demlen, onu közünün göçtü ağam. Mübarek toy mübarek, kadamınız mübarek. Thousand on thousand şeyle avazını thousand on thousand şeyle avazını toyda iteyli gelle rakkasa kılmazını toyda iteyli gelle oyun çıkılmazını toy mübarek mübarek yakşı günler mübarek. Kamul cloud tebrik İlu halkım teberrük Ustaz cloud tebrik İlu halkım teberrük Tamaşalar mol bolsun oyun makami büzürük
Toy tamaşa köp bolsun, oyun makami büzülür. Mübarek toy mübarek, yakşı günler mübarek. Bugün şadiyana kündür toylarınız mübarek. Harnın işi hardır dostlar, min maktasan ey atça bolmaz. Harnın işi hardır dostlar, min maktasan ey atça bolmaz. Beden aslığa amel etsen, bilin asil zatça bolmaz. Bilin asil zatça bolmaz. Köp yıllarını görse gözün, harmanından alsan özün. Namertlere aytkan sözün, isip ötgene yelçe bolmaz. Namertlere aytkan sözüne, isip ötgene yelçe bolmaz. Isip ötgen yelçe bolmaz. Malı dünyaya işanman, altın gümüşge kuvanman. Malı dünyaya işanman, altın gümüşge kuvanman. Kuyavlara köngül vermen, bir doğan zürriyatça bolma. Kuyavlara köngül vermen, bir doğan zürriyatça bolmaz, bir doğan farzandça bolmaz. Başın yastığa yetkende sabrı karar bulmaz sende. Gücü kuvvetin yetkende oğunu kızına yatça bulma. Maktım kuleyi ecel çarlar, kimse güler, kimse yığlar. Maktım kuleyi ecel çarlar, kimse güler, kimse yığlar. Türlü meyve beryan bağlar, soğurlar cennetçe bulmaz. Türlü meyve beryan bağlar, soğurlar cennetçe bulmaz.
Şuurları cennetçe bulmaz. Harının işi hardır dostlar, minmakta sana ey atça bulma. Beden asılığa amel etsen, bilin asil zatça bulmaz. Bilin asil zatça bulmaz. Bilin asil zatça bulmaz. Kim minnet bilen mal kazanmasa, kim minnet bilen mal kazanmasa, gelen devletini payanı bulmaz. Her sözünü pemine yetip sözlese, her sözünü pemine yetip sözlese, kutular ölümden gümanı bulmaz. Ey kutular ölümden gümanı bulmaz. Bir huda dünyada kaygıyı yenir, her yeter yetmezse köngül bir yenir. Bir huda dünyada kaygıyı yenir, her yeter yetmezse köngül bir yenir. Bilip görüp yalgan söz diyenni, bilip görüm yalgan söz diyen, ağır namus yok vicdanı bulmaz. Ağır namus yok vicdanı bulmaz. Gayrı bular devletlik yetse, bir yurttan ayrılıp bir yurtga köçse, hanlıktan ayrılıp tahtından düşse, şahlıktan ayrılıp tahtından düşse, beknin hiçbir sözü diyeni bulmaz. Ey beknin hiçbir sözü diyeni bulmaz. Yağdan bakra alar aşık neçesi, aşıklar hayal yavran dişesi. Sınav dur garipli köngül şişesi. Endi düzeltmeknin imkanı bulmaz.
Merdan aşık aşıklarını piridir. Aşıklar ölmegen daim diridir. Men garibam çın aşkın biridir. Men garibam çın aşkın biridir. Monda gelip anın devranı bulmaz. Sınamdır garipni köngün şişesi. Sınamdır garipni köngün şişesi. Endi düzeltmekning imkanı bulmaz. Ey, endi düzeltmekning imkanı bulmaz. Endi düzeltmekning imkanı bulmaz. Yigirme yaşında elin neğamı, yıkar bağrı taşını yigit berdemin. Bir gün öter yigitlikning mevsimi. Bir gün öter yigitlikning mevsimi. Danalar köp bolar ey, edep tapmazsan. Alimler köp bolar ey, edep tapmazsan. Elden özüp yazgil yakşı at bilen, yigit bolup yazgil perize at bilen. Ömrünü hoş öter cemaat bilen. Mescidin yıkılsa mihrap tapmazsan. Baktım kulu gürün neçik coş oldu. Bir kas semmey içip cana hoş oldu. Yaranlar sağ olsa her gün hoş oldu. Coralar sağ olsa her gün hoş oldu. Her gün kasa dolu ey, şarap tapmazsan. Her gün kasa dolu ey, şarap tapmazsan. Hemme işni akıl bilen cem etsen. Neçe işni akıl bilen cem etsen. Felek şaşar bir günü sahip tapmazsan. Bu can sağlıkında hayır kazanır. Bu can sağlıkında hayır kazanır. Yer astına girsen ey sevap tapmazsan. Yer astına girsen ey sevap tapmaz. Ömür öter, vakt öter. Hamlar öter, takt öter. Ömür öter, vakt öter.
Onlar biter tak tutar Avmat tutar bak tutar Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Seni yürüyüşlerin, seni külüşlerin Seni yürüyüşlerin Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Seni yürüyüşlerin, seni külüşlerin Seni yürüyüşlerin Baharda bağına güzel Kar yağsa tağına güzel Baharda bağına güzel Kar yağsa tağına güzel Bu yaşlı çağına güzel Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Sözsüz karışların Pinhan izleşlerin Pinhan izleşlerin Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Sözsüz karışların Havlım süreçlerin Havlım süreçlerin Ay çıkar gelse havliye Dostlar köptür vapaliye Ay çıkar gelse havliye Dostlar köptür vapaliye Hayat şundan sahali Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Sekin sözleşlerin Havlım süreçlerin Havlım süreçlerin Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Sekin sözleşlerin Havlım süreçlerin Havlım süreçlerin Ömür yıl kaynaştı Uçraşış
ayrılışkın ömür yol kayrışkın uçraşış ayrılışkın unutuş aytılışkın lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan seni yürüyüşlerin seni gülüşlerin seni yürüyüşlerin lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan sekin sözleşlerin pinhan izleşlerin pinhan izleşlerin seni yürüyüşlerin İşkında yar ular mendek küymesler ular da bilmezler dünya bilmezler İşkında yar ular mendek küymesler ular da bilmezler dünya bilmezler meğer iş ilmini 100 yıl okusan mendek yana olmazlar mendek yanmazlar İşkında kuygan men men sargayıp soyan men men İşkında kuygan men men sargayıp soyan men men Zağlar ketmez yarım bostanımdan hiç bulutlar tarkamaz asmanımdan hiç Zağlar ketmez yarım bostanımdan hiç bulutlar tarkamaz asmanımdan hiç bir kıya bakmadın ayvanından hiç boy taratken köşki reyhanından hiç İşkında kuygan men men sargayıp soyan men men İşkında kuygan
men kömenmen sargayıp solgan men kömenmen Ganimlar havlımdan kuvamış leyley Yavrum yaman ağlarken inanmış leyley Ne işler ki mecnun zamanmış neyley ay yakşılar bu kandan zamanmış neyley Yıldızlar söndü diye Kimse inanma Paymanın toldu deyip Kimse inanma Sadayı öldü diye Sadayı öldü diye Kimse inanma Meğer sevgenin ramos Bolsa inanma Sadayı öldü diye Kimse inanma Meğer sevgenin ramos Bolsa inanma İşkında kuygen Men kömenmen Sargayıp solgan Men kömenmen İşkında kuygen Men kömenmen Sargayıp solgan Men kömenmen Sargayıp solgan Men kömenmen Nega bağda gördüm keçe özünü Bürçe bülbül bulup feryat eyledi Eşittim ağzından tınlar sözünü Cadı gözün bana cellat eyledi Eyledi, eyledi Eyledi, eyledi, eyledi
Cem bolup geldiler bir döle kızlar. Her biri totunun sözünü sözler. Eşitin arzını sağıp temizler. Cadı gözün bana cellat eyledi, eyledi, eyledi. Eyledi, eyledi, eyledi. Korkup ben uygandım buldum divana. Hicran bilen ateş düştü bu cana. Bu işkler işkıma buldu bahana, bahana. Cadı gözün bana cellat eyledi, eyledi, eyledi. Eyledi, eyledi, eyledi. Kısra vaytar şudur ah bilen zarım. Yolunda terk ettim namusum ağrım. Ta ölünce yoktur sabrı kararım. Küyüp aşıklıkta berbat eyledi, eyledi, eyledi. Eyledi, eyledi, eyledi. Eyledi, eyledi, eyledi. Eyledi, eyledi, eyledi. Keliler davramizga oydin kechamizning oydin malikasi qizimiz kelinimiz Mohi Chehraxonni yor-yorlar ila muborak to'ylar ila davramizga taklif qilamiz. Marhamat qizgina, davra sizga muntazir. Vafoli qiz yor yor. Yig'lama qizim yig'lama. To'y seniki yor yor. Ostonasi dillodan. To'y seniki yor yor. Baxtli bo'lishsin. Baxtli zamonda davron surish sinovi. So'z sochiladi yor yor. Bir chiroyli barno qizga umr bersin yor yor. Kuyov to'ramizga shu qizimiz nasib qilsin yor yor.
Rahmat İlyosbek, sanatingizga sanat, ovozga ovoz qo'shilaversin. Boshingiz xalqimiz mana shunday yaxshi kunlardan, to'ylardan chiqmasin. Mana davram boshlanishidan oldin o'zingizda ajoyib jonli qo'shiqlaringiz bilan davramizni boshlab berdingiz. Mana shunday muqaddas sahnada sizga tilagimiz ustozlar yo'li hamisha yor bo'lsin. Ha, Hofiz avj pardada kuylayotgan choq, misli taxtda o'tirgan podshoh, lekin poyingda tiz cho'kmoqqa tayyor, agar oq chekkanda cheka olsang oq. Rahmat yana bir bora. Jon qizim, jonim qizim, jonimga darmonim qizim, endi ota uyga jonim, mehmonim qizim. Yor aytib kelaylik, kimning to'yi yor. Qaraylar, oq gul bilan qizil gul, qizning to'yi yor. Yor aytsang beri kel, aytishaylik yor. Kelin bilan kuyovga, bugun ertaga tong otguncha baxt tilaylik yor. Assalomu alaykum. Avvalambor oltin dasturxon atrofida oltin duolar ila o'tirgan duogo'y otaxonlar, mehribon buvijonlar, onajonlar, go'zal opa-singillar, zabardast mehnatkash aka-ukalar, barchangizga bugun Yo'ldoshevlar xonadonida bo'layotgan bugungi qizlar bazma, farzand to'ylari muborak bo'lsin. Avvalambor kelinglar, hammamiz birgalikda Ochilboy akamizni oqtiq to'ylar bilan muborakbod qilaylik. Ergash og'amizni Nazokat topkamiz esa farzand to'ylar bilan muborakbod qilaylik. Nihoyatda hamma jonlar bilan Nigoraxon amma poshasiga, Farog'atxon amma poshasiga, Sadoqatxon amma poshalariga, Xosiyatxon amma poshalariga bugun Gulshodaxon, Feruzaxon, Dilfuzaxon, Naziraxon xolalari bilan birgalikda to'ylar muborak bo'lsin. Endi mezbonlarimiz aytganlaridek, kelinglar mana shu davradagi qarzimizni o'taylik. Shu xonadondan o'tganlar ruhlarini birgalikda shod etaylik. Mana shu xonadondan, mana shu siloladan o'tgan Saodatjon momomizni, Ro'ziboy otamizni, Klara anamizni, Sharifboy otamizni, Yoqubjon anamizni, Sharifajon analarimizni, Yo'ldosh bobolarimizni, Saodatjon momolarimizni ruhlari mana shunday nabiralarni shod kunlarida shod bo'lib shod keslar. Ruhlaridan bugun to'yxonaga kelgan hammamizga qimmatistonlar yetsin deymiz. Ana endi aziz mehmonlar, kelinglar. Bugungi mana shu Ergash akamizni, albatta Nazokat akamiz bilan farzandlar uchun yozilgan dasturxonimizni, Mohi chehra qizimizga atalgan go'zal qizlar bazmimizni ochib berish uchun davraga hurmat tila. Mana shu qishloqning hurmatli insonlaridan, qadrli insonlaridan, albatta hurmatli ustozimiz, domlamiz O'ktamboy aka Karimovni davramizga taklif qilsak va davramizni, dasturxonimizni ochib berishlarini so'rasak. O'ktamboy aka, marhamat, keling, muqaddas sahna oldiga sizni taklif qilsak. Ustoz, ham tabrik uchun so'z navbatning birinchi sizga beramiz va davramizni ochib berish uchun so'z navbati ham sizga. Marhamat ustoz, xush kelibsiz. Rahmat Farog'at. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, muhtaram mehmonlar. Joylari jannatda olsun. Sherifboy akamning xonadoni, qolaversa aziz opaxonimiz, hammamiz uchun bo'lgan, hammamiz uchun aziz bo'lgan Arapamning xonadoni. Ana shunday to'yda o'tiribmiz. Bu to'ylan avvalambor Pir va davlat otaxonimiz Ochil akamni tabriklayman. Aqtiq to'ylan. Latifamni tabriklayman. Erkinjonni tabriklayman. Norjon bilan, Odiljonni tabriklayman. Diloram bilan. Ammalarning kattasi Xosiyatni tabriklayman Shavkatjon bilan. Nigora qizimni tabriklayman Mansurjon bilan. Farog'at qizimni tabriklayman Baxtiyor bilan, Sadoqat qizimni tabriklayman. Gelinki bütün el yurtni tabriklayman. Maqchakra qizim, diqqating sal bo'linib turibdi. Balam katta mas'uliyat bilan bir viloyatning mas'uliyati bilan Samarqandda taqdiring yozilgan ekan. Yulduzing yarashqi, xizmating buyurg'i balam. O'zingning halol mehnating bilan, o'zingning adob ikroming bilan, biliming bilan yeyilib yozilg'iysan. Shu Farog'at qizim Samarqanddan kelib, shu yerdan ishlat yozilgan bo'lsa, qanday hurmata sazovor bo'lgan bo'lsa, biz ham sendan shundan faqirlanib o'tirg'imiz.
Maqchekra qizim bizani qishloqdan ketgan. Bizani qizimiz deb. Dilbercan geçirin. Sana güç kuvvet tilayman. Yelek şulara kalmasdan Samarkand eline bütün elimiz bilan quvonib qarindoshlar o'g'illar bilan altın beşli yaparish nasip kılsın. Bu to'ylar Samarkanddan kelgan aziz mehmonlarimizni ham tabriklaymiz. Ana shu katta to'ylar bilan. Katta rahmat. Aziz do'stlar, bu kanadan doğrusunda, Mantorbuğa doğrusunda, Yoldaş atam doğrusunda, Şerif akam doğrusunda, Klara apam doğrusunda saatlab gapirsak bo'ladi. Nigara kızımni görgende her daim Klara apamni görgende olaman. Çünkü Klara apam to'ng'ich qiz olsin, o'zindagi hamma yaxshi islatlarni Nigaraga o'tkazgan. To'ng'ich qiz bo'lgandan keyin adab ikram bo'lsin, hurmat e'tibor bo'lsin, yo'q shart emas. Shuning uchun qizim seni alohida tabriklayman. Ergeç balamni alohida tabriklayman Nazatkat kızım bilan. Çünkü erkek kız, yegana kız. Kız bala shunday palaxmonning doshi deydi. Takdir nereye yazılgan bo'lsa, şöyle nasibasi yazılgan. Demek Samarkandda yazılıpmı? Baxtli olsun, ömürlü olsun, hizmeti buyursun, toylarınız mübarek olsun. Kızım, acayip bir ferzendi terbiyeleyen sizler. Rahmat. Xudo köp görmeyi. Yo'q ekan Dilbercan, Ilyos bek. zelal yok, Rahmat. siz bassız. Rahmat. Biz yani toyumuzu geçikkenden bildirmedi ovoz bilan. Rahmat. Şunun için ustoz. size güç kuvvet dilayman. Ana. Halk bir demasın, canlı icrada size kuylaysizlar, size Rahmat. hizmet kılır. Size gece gündüz toyda yatıp durasızlar. Rahmat. İş ustoz. tıkkasa toydan kovar geldi, kar surasız. Hemişe kar surguysuz, taptanız Rahmat. toyunsa buyur Dilbercan. Rahmat. Sağ aman bulun. Rahmat ustoz. Toyumuzda açıkta bir elan kılamaz, sağ aman buysa, katta rahmat. Ustoz. Yaxshining yuzi jannatdir. Ani ko'rmak g'animatdir. Ustoz, har bir dona so'zlaringizga Allohning o'zi yetqasin. Ushbu to'ylar sizga samimiy tilak so'zlaringiz bilan muborak bo'lsin. Quyosh ertalab chiqadi. Tun esa quyosh botgandan keyin o'z hukmronligini boshlaydi. Lekin quyosh ertalabdan kechgacha hammamizga bir xilda nurini sochadi. Siz ham ustoz bo'lgan paytlaringizda bizni farzandlarimiz bo'lgan kelajagimizga bir xilda xuddi quyoshdek ta'lim tarbiya bergansiz. Keling ustoz, shunday ekan, ustoz otangdek ulug' deydilar, ustoz qadami qutlug' deydilar. Hatto Timur bobomiz ham bosh egdi ustozning poyiga. Ota ona farzandini keltiradi dunyoga, ustoz esa uni to'ldiradi ilmu hikmat ziyoga. Ustoz 100 yoshlar bilan yuzlashmoq nasib qilsin. Yana aytyapsiz, ko'p to'ylarda xizmatdasiz. Siz bilan ham mana shu xizmatda bo'lganimizda ko'p to'ylarda mana shunday diydorlashmoq nasib qilsin. To'ylar muborak bo'lsin ustoz. Xush kelibsiz deb qolamiz. Rahmat O'ktamboy aka, rahmat har bir samimiy tilak so'zlaringiz uchun katta rahmat. Ergash aka, endi hali sizga ruxsat yo'q, 1 daqiqa sizni bitta erkak qizingiz ekanda bu. Sandig'ingizdagi bebaho gavharni olib bugun Samarqand viloyatiga oppoq baxsh qilib uchiryapsiz ekan. Keling, o'sha samarqandlik qudalarimizga, xonadonlariga uchib borayotgan oppoq baxshi muborak bo'lsin. Endigi Xudo xolasa, o'sha Samarqanddagi xonadonga kichkinasidan, qo'shalog'idan baxshalar qo'nganda Hasan Husanlar bo'ladi, Fatma Zuhralar bo'ladimi? Qo'chqordek o'g'il Guldek qizlarnimi Alloh taolo bergan baxshalar qo'nganda Xudo xolasa Xorazmliklar Samarqandga qo'shalog'idan oltin beshiklar olib borish nasib qilsin. Sizga yana bir bora davrani boshda aytganimdek, jon qizim, jonim qizim, jonimga darmonim qizim, endi ota uyiga jonim mehmonim qizim. Ergash aka, yig'lamang qala. Ota yig'lamaydi. Yig'lasa ham yig'laganini bildirmaydi. Lekin bor, qaysi ota yig'lamas? Qiz uzatsa deganlaridek har bir otalarimizga mana shunaqa sizdaqa yor ko'z yoshlari nasib qilsin. Keling, yor ko'z yoshlari muborak bo'lsin. Mo'hi chehra qizingizni yor to'ylari muborak bo'lsin. O'g'il
kuyovlar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Hali yana davrada uchrashamiz. To'ylar yana bir bora Ergash og'amizga, Nazokat topganimiz bilan birgalikda muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Aziz mehmonlar, bugun siz mehmonlarning xizmatingizda sozanda san'atkorlar bilan birgalikda ko'rib turganingizdek Xorazm vohasining xonqamizning eng zo'r sifatli professional studiyalaridan ko'rib turganingizdek o'ta mahoratli Anvar Media studiyasi xizmatingizda. Anvar Media studiyasining video tasvirlari ila Samarqandliklarga kelin muborak bo'lsin. Xorazmliklarga o'g'il kuyovlar muborak bo'lsin deymizda. Oydin kechamizning oydin malikasi qizimiz Mohi Chehraxonni shoirning ajoyib so'zlari ila muborak bo'tadamiz. Albatta Samarqandlik kuyov to'ra Og'abekjon nomidan tabriklaymiz-da, davramizning haqiqiy malikasi bo'lib o'tirishga ruxsat etamiz. Mohi Chehra qizim, shoirning mana shunday ajoyib so'zlarini kuyov to'ra Og'abekjon nomidan qabul qilasiz. Mohi Chehram, gul yuzingga mandin o'zga mand kabizor bo'lmag'ay. Ko'zlaringga ko'zlarimdan o'zga xumor bo'lmag'ay. Dilbarim, gulgun yuzingni tengladimmi gulga meni rohati vaslingdan ortiq vasli gulzor bo'lmag'ay. Ishq bobida qo'limdan ushlab yursang yonma-yon, o'rtamizda o'zga bir dil ishqi bemor bo'lmag'ay. Kelinglar aziz mehmonlar, keling-kuyovlarimizga shoirning mana shu bir-biridan ajoyib so'zlarini tilaymiz-da, davramizning haqiqiy malikasi bo'lib o'tirishga ruxsat etamiz. O'tiravering qizim, baxtli bo'ling, taxtli bo'ling, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Ha, Samarqandlik o'g'limiz, Samarqandlik kuyov to'ramiz Og'abekjonga bugundan boshlab oydan-da go'zal, kundan-da go'zal kelin posha muborak bo'lsin. Ha, Samarqandga baxt qushi bo'lib uchib borgandan keyin Samarqandlik xudojonlar xush kelibdilar. Qadamlaringizga hasonat. Xudo xolasa kelin kuyovlarimizning birgalikda o'tiradigan taxti muborak bo'lsin. Baxtlari muborak bo'lsin. Qo'sha qarasinlar endigil xudo xolasa oltin 5 to'ylarda nasibamiz bo'lsa Samarqandda uchrashaylik. To'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli xudojonlar, xush kelibsizlar deymizda. Aziz mehmonlar, bu yog'i gapning ozi yaxshi. San'atkorlarimizning, sozandlarimizning ajoyib qo'shiqlari yaxshi. Navbatni endi siz kutib turgan ajoyib daqiqalarga, ajoyib kuy qo'shiqlarga, sozandalarimizning sozlariga, go'yandalarimizning yonib kuyib aytadigan bir-biridan ajoyib qo'shiqlariga navbatni berar ekanmiz. Aziz mehmonlar, bugun siz aziz mehmonlarning xizmatingizda Xorazm vohasining, o'zimizning xonqamizning, siz bilgan, siz tanigan, elimizning nazari tushgan o'zining jonli ijrolari bilan, hattoki sho'x yalla qo'shiqlari bilan, o'zining yangi ijotlari bilan ko'rib turganingizdek yosh istedodli xushovoz xonanda ustoz san'atkorimiz Rahmatjon aka Qurbonovning shogirdlaridan rahmatli ko'rib turganingizdek Ilyosbek Yusupov boshligidagi bir guruh sozanda yigitlar xizmatingizda bo'ladilar. Kelinglar, navbatni Ilyosbekning yuragidan aytilgan, sizning yuragingizga yaqin bo'lgan saradan sara qo'shiqlarga berar ekanmiz. 1000 yil yashasang-da o'tar dunyo bu. O'zi kelar, o'zi ketar dunyo bu. Ol dunyo bu. Bir dunyo bu. Hamzib, hamzar dunyo bu. O'zi gavhar, o'zi zargar dunyo bu. Qarang. Kuy bilan, qo'shiq bilan dilbar dunyo bu. Ilyosbek, navbat mana shunday dilbar qo'shiqlaringizga marhamat. Davra sizniki. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, mahalladoshlar, elatdoshlar, hammangizga mana shu to'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun ajoyib bir kunda, ajoyib bir tantanada bo'lib turibmiz. Mezbonlarimizni mana shu to'ylar bilan hammasini oilamiz nomidan, guruhimiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Samarqandlik xudojonlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Domlajonimiz aytgan gaplar uchun rahmat, tashakkur bo'lsin. Marhamat. Ana endi klassik qo'shiqlarimiz menimcha maramida bo'ldi. Endi to'g'ri o'yin qo'shiqlardan, yalla qo'shiqlardan davramizni boshlayversak bo'ladi. Raqqosa qizimiz navbatni kutib turibdilar. Marhamat, shu qo'shiqlarimiz davramizda shu bilan boshlaymiz. Marhamat azizlar.
divana buldum. Akli huşumdan bigana buldum. Gördüm yüzünü divana buldum. Akli huşumdan bigana buldum. Tartıp cebanı yürüsem yolunda, tapolmay hergiz merdana buldum. Tartıp cebanı yürüsem yolunda, tapolmay hergiz merdana buldum. Gördüm yüzünü divana buldum. Akli huşumdan bigana buldum. Kevser şarabın yadımda gelmez, laliyle binlen meyhane buldum, meyhane buldum, meyhane buldum, meyhane buldum, ben meyhane buldum. Ben gördüm yüzünü divana buldum. Akli huşumdan bigane buldum. Ben sana aytayım gül yüzlü yarım, sana köngül versem anda yar yığlar. Sana köngül versem anda yar yığlar. Alıpsan sabrini yoktur kararım, alıpsan sabrini yoktur kararım. Sana köngül versem anda yar yığlar, sana köngül versem anda yar yığlar. İştesi bilen belim bağlagan, hasret oti bilen bağrım dağlagan. İştesi bilen belim bağlagan, hasret oti bilen bağrım dağlagan. 7 yıldır yola karab yığlagan, 7 yıldır yola karab yığlagan. Sana köngül versem anda yar yığlar, sana köngül versem anda yar yığlar. Kalam kaşlı yar, işime bilen yanıma. Kiprikleriden bedem neşter kadar canıma. Geldi kalam kaşlı yar, işime bilen yanıma. Kiprikleriden bedem neşter kadar canıma. Sen özün bende gül. Ben dedim ki royu gül. Sen özün bende gül. Hakan koyda sabır kıla, taşına bulsan canıma. Hakan koyda sabır kıla, taşına bulsan canıma. Geldi kalam kaşlı yar, işme bilen yanıma. Kiprikleriden bedem neşter kadar canıma. Vədə birdi bir yar mana yalğan iken ku. Vədə birdi bir yar mana yalğan iken ku. Vədəsində durmay yürgen canan iken ku. Vədəsində durmay yürgen canan iken ku. Soy boyuda uçurab mana qaşın qıymırdı. Soy boyuda uçurab mana qaşın qıymırdı. Sorab bilsem yelimizge mehman iken ku. Sorab bilsem yelimizge mehman iken ku, mehman iken ku. Kayu gülşen bağlardan kelgen burana. Men
kelgan burana Menden beter iş yolida sarson ekan-ku Mahir ruxsorini ko'rib hilol perişan Mahir ruxsorini ko'rib hilol perişan Ro'yi zaminda bo'lmagan qurbon ekan-ku Ro'yi zaminda bo'lmagan qurbon ekan-ku Qurbon ekan-ku Uzoqdan bir pari gelir bu kim ekan? Kim ekan? Hamma yuziga termilar bu kim ekan? Kim ekan? Hamma yuziga termilar bu kim ekan? Nazar solgan edim menam oy yuziga Charoz ko'zi kulib turgan bu kim ekan? Charoz ko'zi kulib turgan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Gelin endi lezgi oynab azzatamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz Gelin endi lezgi oynab azzatamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz Erkeleyin nigahımla sizni suyub Dilim yayrar baksam üstünüzge toyub Erkeleyin nigahımla sizni suyub Dilim yayrar baksam üstünüzge toyub Bunchalik noz araziniz chetga qo'ying Bunchalik noz araziniz chetga qo'ying Gelin endi lazgi o'ynab azzatamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz Gelin endi lazgi o'ynab azzatamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz Gelin endi lazgi o'ynab azzatamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz İstesangiz da'nat kuncha soz atamiz Marhamat, o'yinimizdagi abajonlarimni taklif qilamiz davramizga. Shu qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Ey gülen anam ben seni her gün izleymen Könglim açılmıyor sözüm kalbıma gizleymen Ey gülen anam ben seni her gün izleymen Könglim açılmıyor sözüm kalbıma gizleymen Nazik melek işkımda buldum kulhanek İşam bana yar özün gerek Ey nazik melek işkımda buldum kulhanek İşam bana yar özün gerek Ey güylena ömrüme mena Sadım aşık oldum bana Ey güylena ömrüme mena Sadım aşık oldum bana Kılıkların 40 yılı canımı alar biri Kılıkların 40 yılı canımı alar biri Berberem yakınlı şundim buldum esiri Berberem yakınlı şundim buldum esiri Kara gözüm şirin sözüm bana yar bol sen özün Kara gözüm şirin sözüm sana yar bolayım özün Sen kızlanı danası, güller içrer anası Sen kızlanı danası, güller içrer anası Bir özün bulup kaldın hayatımın
manası. Bir özün bulup kaldın ey hayatımın manası. Kara gözüm şirin sözüm bana yar bol sen özün. Kara gözüm şirin sözüm sana yar bolayım özüm. Sen ben için tenhasen, şunçeler bir bahasen. Sen ben için tenhasen, şunçeler bir bahasen. Ben de en güzellerden, sen güzelsen elasen. Ben de en güzellerden, sen güzelsen elasen. Kara gözüm şirin sözüm, bana yar bol sen özün. Kara gözüm şirin sözüm, sana yar bolayım özüm. Sen sevgenimle bilmezsen Aytmış etinden ahır savaşaydı bulmazsan Aytmış etinden ahır savaşaydı bulmazsan Kara gözüm şirin sözüm bana yar bul sen özün. Kara gözüm şirin sözüm sana yar bolin özüm. Kara gözüm şirin sözüm bana yar bul sen özün. Kara gözüm şirin sözüm sana yar bolin özüm. Raqsida Xorazm raqs ansamblining solistikasi Feruza xonim Jumaniyazova. Hey! Koldan inan ihtiyarım Hallese her an alasız. Bilmegeysiz deb öldürüp canım diye can alasız. Barsam uçup derdinize Mirinden derman alasız. Barsam uçup derdinize Mirinden derman alasız. Yalnız yürek bağrım nümez Gözüm deyip sen alasız. Bir gepleşiş kumarım var Kaçan bir mihman alasız. Yalnız yürek bağrım nümez Gözüm deyip sen alasız. Bir gepleşiş kumarım var Kaçan bir mihman alasız. Koyun bağınıza Divardan aşıp ötüp ata yüzünü bağrınıza. Toygunum çabuse alıp bera koşay behrenize. Toygunum çabuse alıp bera koşay behrenize. Basam eğer derdinize elbette derman alasız. Bir gepleşiş umarım var Kaçan bir mihman alasız. Basam eğer derdinize elbette derman alasız. Bir gepleşiş umarım var Kaçan bir mihman alasız. Barsam eğer derdinize elbette derman alasız. Bir gepleşiş kumarım var Kaçan bir mihman alasız. Barsam eğer derdinize elbette derman alasız. Bir gepleşiş kumarım var Kaçan bir mihman alasız. Hanım merhamet.
Mercan itib to'kay dedim, albatta derman alasiz. Bir gaplashish xumarim bor, qachon bir mehmon olasiz. Mercan itib to'kay dedim, albatta derman alasiz. Bir gaplashish xumarim bor, qachon bir mehmon olasiz. Yolg'iz yurak bag'rimni emas, o'zimni ehson olasiz. Bir gaplashish xumarim bor, qachon bir mehmon olasiz. Bosam uchib dardingizni, albatta derman olasiz. Bir gaplashish xumarim bor, qachon bir mehmon olasiz. Qachon bir mehmon olasiz, qachon bir mehmon olasiz. Marhamat, Samarqandlik onajonlarimiz uchun davra taklif qilamiz. Sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Hey! Dilber qo'lingda sozi, har nolasında nozi. Dilber qo'lingda sozi, har nolasında nozi. Naz uzra ishq rozi, ko'zing xumor kuylar, chertib tutar kuylar. Naz uzra ishq rozi, ko'zing xumor kuylar, chertib tutar kuylar. Aha hey, aha hey, ah ah aha hey, ko'zing xumor kuylar. Kuylar ko'ngil humorin, ham san'atin bahorin. Kuylar ko'ngil humorin, ham san'atin bahorin. Aytib ko'ngilda borin, gul yuzni yor kuylar, chertib tutar kuylar. Aytib ko'ngilda borin, gul yuzni yor kuylar, chertib tutar kuylar. Aha hey, aha hey, ah ah aha hey, ko'zing xumor kuylar, chertib tutar kuylar. Ana, qo'ylan borak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Samarqandlik xudojonlar. Xorazm bir yon, Samarqand bir yon bugun. Hicronida o'rtagan sizni ish, na kuylarga solmas yigit qizni ish. Hicronida o'rtagan sizni ish, na kuylarga solmas yigit qizni ish. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. Birovlarni sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablaringiz bog'lidan, xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablaringiz bog'lidan, xumor qonganimiz boshqacha. Xorazmda xiva bor, ichon qalos rangda. Xorazmda xiva bor, ichon qalos rangda. Shu qadimiy xivada topib oldim bir dildor. Eshigingdan o'chitdim, erta peshin kech o'tdim. Ishqi tushib yuragima bulbulday xonish etdim. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Uchrashuva gelmasdan topma yana bahona ey.
Bilmezden topma yine bahane. Ahey! Har marhamat. Başına düştü sevda, kimden yetişer payda? Başıma düştü sevda, kimden yetişer payda? Ötkümçü bu dünyada, hiç kalmadı madari. Yar kolundan içsem şarap, mudam yar yoluna karab. Yar kolundan içsem şarap, mudam yar yoluna karab. Yurdunun halı harap, gelmese sinem yarım, yara kurban canım. Vurdu aynı halı harap, gelmese senem canım, yara kurban canım. Yara kurban bu canım, yara kurban bu canım. Yara kurban bu canım, yara kurban bu canım. Yara kurban bu canım. Azizlar davramizga hurmatli kuyov to'ramiz tashrif buyurdi. Marhamat. To'ylar muborak sadasida qarshi olamiz davramizga. Xush kelibsiz kuyov bola. Ağa Bekcan. Marhamat. Toylar mübarek, ey dost canım. Toy hana bulsun, her hanada onama uyay. Yağre. Kâvler baktı buluşsun, baktı zamanda davra olsun ay yavre. Toydur ikkide tutashgan ayyom. Toydur orzular ushalgan ayyom. Toydur qavmi qarindoshlar yig'ilgan ayyom. Toydur bugun, do'stlar bugun to'y. Rahmat İlyosbek, keling yana sizga. Ko'pchilikning tilagi bilan, ko'pchilikning duosi bilan albatta to'yxona tilovxonada yana ham sanatingizga sanat, ovozga ovoz qo'shilaversin deb qolamiz. Aziz mehmonlar, bugun to'yxonada, bugungi mana shu Shohsaroy koshonasida Xorazm bir yona, Samarqand bir yona. Samarqandlik qudalarimizga yana bir bora Xorazmlik mezbon qudalar nomidan xush kelibsizlar deymiz. Mana davramizga kuyov to'ramiz ham kirib keldilar. Kuyov to'rani endi hali Anvar Media Studiyasining video tasvirlari bilan muborakbod qilib turgan edik. Bugun esa hozir esa shu daqiqada shu yerni o'zida yo'q. Kuyov to'ra yor muborak bo'lsin. Og'abekjon, dildor muborak bo'lsin kuyov to'ra.
davraning yarashi bilan aytganda sizga bugundanoq kelin poshsha muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, qaranglar. Osmondagi oq kabutar qanot qoqar yor. Kelin kuyovlar bir-biriga biram yoqar yor. Qizgina, kelin poshsho, egningizdagi oq libosingiz yarashibdi yor. Hamma sizga havas bilan qarashibdi yor. Davra to'la qiz juvonlar o'ynashadi yor. Sozandalar sozini jushib kuylar yor. Qaynotasi kelinni baxtin tilar yor. Qaynonasi kelinni boshsin silar yor. Nigoraxon amma poshshosi sizga yana bir bora hamma poshsholar bilan, ammajonu hamma jonlar bilan birgalikda shu jiyaningiz Mohiy Chehraxonni yor to'ylari muborak bo'lsin. Baxtli bo'lsinlar. O'sha Samarqandda yeyilib, yozilib, bittasi ota, bittasi ona bo'lish sharafiga muyassar bo'lsin. Endi Nigor opa, siz davrani boshida aytdingiz, so'z bo'lmaydi, faqat o'yin kulgi bo'ladi dedingiz, lekin bugun unaqa bo'lmaydi. Nimaga deysizmi? Chunki mana shu Ergash akamizni, Nazokat akamizni bitta erkak qizlari Samarqandga baxt qushi bo'lib uchib ketayotgan ekan. Endi albatta Xorazmiylar Samarqandliklarni hurmat qilgan holda hech bo'lmasa shu Xorazmliklar nomidan barcha mana shu mehmonlarimiz tilagimiz bitta, lekin Samarqandliklarga ikkita so'z navbatini beramiz. Ruxsatingiz bilan Nigoraxon ammasi, keling. Mana shu kelin kuyovlarimizni baxtli, taqtli onlari bilan albatta hurmatli Xorazmlik qudalarimizni, Samarqandlik qudalarimiz mana shu o'g'il kuyovlar bilan, Xorazmlik qudalarimiz esa Samarqandlik qudalarimizni kelin bilan, Nazokatxon, muborakbod etish uchun men ilk tabrik uchun so'z navbatini Ergash aka, mana shu Samarqandlik qudalarimiz qayerda o'tirishgan bo'lsa, tabrik uchun so'z navbatini hurmatli qudalarimizga bersak, marhamat. Marhamat, qudajonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasonat. Rahmat, rais opa. Assalomu alaykum, hurmatli aziz Xorazmliklar, aziz mezbonlar, aziz mehmonlar. Mana bugun mana shunday Shohsaroy koshonasida ikki viloyat mehmonlari, ikki viloyat mezbonlari o'tirishibdi. Buning sababchilari albatta Og'abek va Mohiy Chehraoylarining nikoh kechasidir. Biz bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilaymiz. Xuddi Samarqand minoralaridek baland qad tilaymiz. Samarqand urgutimiz chinorlaridek ulug'vorlik tilaymiz. Zarafshon suvlaridek zilol baxt tilaymiz. Hamisha baxtli bo'lsin, yomon kunlari ko'rmasin, yillari, oylari, kunlari xayrli, barakali bo'lsin. Alloh hamisha panohida asrasin. Uvoli juvoli bo'lib kelajakda to'ylarda, sunnat to'ylarda mana shunday qatnashib turishlik hammamizga nasib etsin. Azaliy do'st bo'lgan Xorazm va Samarqand bundan keyin ham do'st va abadiy bir-biriga hamroh bo'lib qoladi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun taqdir taqozosi bilan albatta mana shu ikkala yoshni baxt va visol kechasida o'tiribmiz. Mana bu yerda albatta davrani ochilishda rais bobomiz domilla juda bir ajoyib yaxshi tilak, yaxshi niyatlarda aytdi. Shunga albatta qo'shilamiz. Mana bayonagi sizlar aytmoqchi, qiz bola palaxmon toshi deganday, shu kelinimiz, qizimiz bizni mahallamizga, bizni tumanimizga borib, o'sha yerda baxt topsin, qo'sha qarisin, mana shu nevaram bilan uvoli juvoli bo'lsin, ser farzand, ser davlat bo'lsin. Hamisha mana shu ikki tarafda xudochilik andachiligi ota bobolarimiz aytmoqchiday 1000 yillik bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Xudo bolalar, siz bilan biz hamisha birgalikda bo'laylik, shularning huzurini ko'raylik. Rahmat so'z berganingiz uchun.
Rahmat quda buvalar, xush kelibsizlar. Yana bir bora qadamlaringizga hasonat. Otaning so'zi olmos, aytgan yerda qolmas. Ota moli qo'shilmasa, farzand hech qachon boyimas. Mana Anvar akamiz bilan birga siz qudajonlarga yana bir bora Og'abekjonni bo'ylari, Og'abekjonni to'ylari muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin. Qiz kelin muborak bo'lsin. Kimning qudasi bo'lsa xudosi bordir. Kelajakka aytar nidosi bordir. Bugundan boshlab Samarqand bilan Xorazm o'rtasida bor tavog'im, kel tavog'im sira sinmasin. Qudalar hamisha bo'lajak oqtiqlar, chovliqlar, nabiralar, chevaralar orqali bir-birin so'roqlab tursin. Xush kelibsizlar qudajonlar. To'ylar muborak bo'lsin. Oltin 5 to'laga ham Allohni o'zi yetqasin deb qolamiz. Ha, jon bilan dil o'rtasida bo'ldi ul jonon talash. Vo ajab bugun Xorazmda mana shunday samarqandlik qudalarimiz talash. Anvar aka, endi bugungi to'y boshqacha, Samarqanddagi to'y boshqacha bo'ladi-da. Mana shu sizga Xorazmga yo'l bosib, yo'l yurib, mo'l yurib, donishmand yigitni bugun Xorazmni malikasini yoniga olib kelgan ekansiz. Sizga Anvar aka alohida farzand to'ylar muborak bo'lsin. Qani o'g'lim Og'abekjon, qo'lingizni ko'ksizga qo'yib turibsiz. Yana bitta yaxshilab ko'ksizga qo'yib yuboringchi. Shu Xorazmda ham shu otangizga ham mana shunday kunlarda sizni avaylab o'stirib, kuyov to'ra qilib qo'ygan otangiz uchun bir qulluqda borasiz ekan. Qarang, shu o'g'lingiz nomidan joningizga jon bo'lay. Jonim darmonim otam. Joningizga jon bo'lay. Piru badavlat Shavkatim otam. Joningizga jon bo'lay. Hayotim ko'rki bog'bonim otam. Joningizga jon bo'lay. Siz bilan ko'nglimda zarracha yo'q armonim deb mana shu kuyov to'ra bo'lib turgan o'g'lingiz Og'abekjonni bo'ylari to'ylari bugun Xorazmda, ertaga Samarqandda tong otguncha. Yo'q, Anvar aka, aziz Xorazmlik-u, Samarqandlik qudajonlar, tong otguncha qutulmaysizlar. To'y mana endi boshlanyapti. Xorazm bir yona, Samarqand bir yona, 40 kecha, 40 kunduz Og'abekjon va Mohichehraxonlarni Alloh xush ko'rgan nikoh bazmlari muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar qudajonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi navbatdagi tabrik uchun so'z navbatini hurmat ila mana shu davramizni to'g'rida davramizga fayz kirib o'tirgan Nazokatxon qudalaringiz o'tiribdi. Qudalar nomidan tabrik uchun so'z navbatini Matlub opa sizga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli Xorazmlik qudalar. Bugun mana shunday davramizning sababchisi bo'lgan o'g'lim Og'abek, men seni tabriklayman. Mana shu yoningdagi yoring muborak bo'lsin. Senga hindlar sevgisi-yu Kavkazliklar umrini tilayman. Anvar bilan Tozagul shularning huzurini ko'rsin. Bugun o'tiribmiz nikoh to'yida, kelasi yil kelaylik beshik to'yiga. Hammaga sog'lik, salomatlik tilayman. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Rahmat, hozir birgalikda minnatdorchilik bildiramiz. Endi Xorazmliklar nomidan O'g'ildo'nda opa, Hoji onamizga beramiz. Marhamat O'g'ildo'nda opa. Onajonga ham beramiz hozir. Assalomu alaykum. Qatnashchilarimiz bugun shu Klara opamlarni, Sherpa aka marhum xonadonda o'tirgan ekanmiz. Bu to'y bilan Nigara ukamni, farog'atni, sadoqatni, nazokat ukamni, nazokatni og'aya opalarini, Ergash ukamni hammasini tabriklayman. Xudoyim bu chiqayotgan qizimiz barga yerine baxt taparsın, davlat taparsın. Şu gevimiz bilan dan qarishqilar. Ularni Xudoyim yulduzlari yarashib gelasi shunla ko'shasından beshiklarni olib borishni Alloh taolo ro'zay nasib eyleyi. Xudolar o'tirgan ekan, Xudolar hammangizni tabriklayman sizlarni. Xudoyim mana shu qizimiz baxtli, saodatli o'qidam, hamma vaqt to'ylarda yaxshi gullarda o'tirishimiz. Sog' omon olib borg'iysilar Xudoyim mana. Sog'lik, omonlik bo'lsa, hamma vaqt to'ydan boshing'iz chiqmasa, yaxshi gullarda uchrashimiz Xudoyim mana. Rahmat.
Rahmat, rahmat. Endi yana bitta so'z Tozagul opa, kuyov to'rani oyijonsi, haqiqiy quda xolamizga beramiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz xudojonlar, aziz mezbonlar, mehmonlar. Mana bugun o'g'lim Og'abekjon, mana kelinim bo'lmish, ya'ni qizim Oqchehrani nikoh to'yida o'tirar ekanmiz. Avvalambor ikkalasiga uzoq umr tilayman. Qo'sha qarissin, serfarzand, serdavlat bo'lsin. Iloyo baxtimga shular doimo sog' bo'lsin, shularning yaxshi kunlarida doim birga bo'laylik sizlar bilan. Hammalaringizni Samarqandda kutaman. To'yga kelingizlar. Hammalaringizga rahmat. Kelingizlar degan gapingizdan aylanay, yurtimning so'zlaridan aylanay. Rahmat, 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 rahmat. Matlub opa, avvalambor sizni chiroyli shirin so'zlaringizga Allohning o'zi yetkazsin. O'g'ildinda Hojona, sizni ham yaxshi niyatlaringizga Allohning o'zi yetkazsin. Endi Xudo xola Tozagul opga Xorazmchasiga aytganda, Tozagul opa, sizga ham bugun kelin muborak bo'lsin. Qiz kelin muborak bo'lsin. Ilohim, mana shu mehmonlarimizning shirin so'zlaringizlar Xudo xolasa 65 to'laga ham Allohning o'zi yetkazsin. Birinchi keliningizmi? Sizda ham bitta o'g'ilmi? Demak, sizga ham bugun nima deyman? Bir gap keldi-da, Ergash og'amga qaynotalik muborak bo'lsin. Nazokatxon singlimga ham qaynonalik muborak bo'lsin. Anvar akamga esa qaynotalik muborak bo'lsin. Sizga esa Tozagul opga qaynonalik muborak bo'lsin. San'atkorlarga, bizga unvonni xalq beradi. Sizdek ota-onalarga, bizdek ota-onalarimizga farzandlarimiz borasida unvonni hayot beradi. Bu sizlarga hayot bergan unvon qaynotalik, qaynonalik yana bir bora muborak bo'lsin. Endi hozir bitta so'z bo'ladi, keyin Ilyosbek to'xtatmay davrani davom ettiradi. Endi qarang. Sizlarga aytadigan gapimiz bor-da, shu ammajonisi aytayapti-da. Yor tinglab onaning ko'zi yoshli yor. Shu qizimizning qaynonasi bo'lmasin, bahri toshli yor. Oydek qizingizni ardoqlab Samarqandlik xudajonlar olib ketar yor. Qizingiz gul libosda yonib ketar yor. Onaning bir butun pishgan noni bo'liq bo'lar yor. Yaxshi kelin qaynonaga kelin posha egiling qulluq qilar yor. Azaldan azal egilgan boshni shamshir kesmas yor. Yaxshi joyda kelinlar ko'z yosh to'kmas yor. Nazokatxon, ilohim, qizingiz kuyov to'ra bilan baxtli bo'lib qaddin ursin yor. Amin denglar mehmonjonlar. Shunday kunda Alloh hammamizga bersin yor deya. Tozagul opa, endi biz xandonmiz, xalqqa xizmatidamiz, har bir xonadonni yaxshi bilamiz. Baxtingiz bor ekan, shunaqangi ajoyib sulola bilan, shunday bir ajoyib insonlar bilan quda bo'lyapsiz. Chunki bu Nazokatxonning singilisi meni yaqin qo'shnim, jon qo'shnim bo'ladi-da. Bular ajoyib insonlar. Ota-onalar ham ajoyib insonlar. Nigor opkani kelsak, butun yurt taniydi Nigor opkamizni, amma poshshomizni. Keling, mana shunday ajoyib xonadonga quda andachilik ham muborak bo'lsin, baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarisizlar, 65 to'laga ham Allohning o'zi yetkazsin deb qolamiz. Xush kelibsizlar xudajonlar. To'ylar muborak bo'lsin. Kuyov to'ra, kelin poshaga bitta qarab qo'yasiz endi. Kuyov to'ra qarab qo'ying. Ana xolos, pishdi gilos, bugundan boshlab kuyov to'ramizga haqiqatdan-da yana bir bora oydan-da go'zal, kundan-da go'zal kelin poshsha muborak bo'lsin. Erta tong shamoli sochlarini yozib, yonimdan o'tganda so'rab ko'ramen. Men uni bir ko'rdim, shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir. Kundan-da go'zal. Men yo'qsilna bo'lib uni suyibmen. Uning uchun yonib men, kuyib yonib men. Boshimni, ishqimni Xorazmlik malika Mohichehraxonga berib qo'yib men. Men suyib, kimni suyib men? Men suygan go'zal, shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Baxtli bo'linglar kelin-kuyovlar, qo'sha qaranglar kelin-kuyovlar. O'tiringlar kelin-kuyovlar, o'tiringlar, baxtli bo'lsinlar. Ana qudajonlar, barchangizga mezbon qudalar bilan birga aytay, Nigor opga muborak bo'lsin deb qolamiz. Endi bu yog'iga
Gapning ozi yaxshi, ha Nigor opa? To'yning yalla sozi yaxshi. Endi Ilyosbek bu yog'iga to'xtatmasdan to Fotiha o'qiting demaguncha sizni yalla qo'shiqlaringizga beramiz. O'ynayman deganlar barchangizni davraga taklif qilib qolamiz. Marhamat.